Dünyada barchasi o'tkinchi bo'ling. Nafratni unutib, mehrni bering. Bir kun ortingizdan yaxshi nom qolar. Qo'lingizdan kelguncha yaxshilik qiling. Kim yaxshi, kim yomon Xudo biladi. Aybi bor bir kun jazo oladi. Yaxshiga, yaxshiga doim omad kuladi. Qo'lingizdan kelguncha yaxshilik qiling. Bemorlar holidan olingiz xabar. Ozgina, ozgina mehr u muhabbat yetar. Ulardan qaytmasa, Xudodan qaytar. Qo'lingizdan kelguncha yaxshilik qiling. Savobga ishlating bo'lsa pulingiz. Saxovat yo'lida ochib ko'nglingiz. Allohim beradi rizqu nasibangiz. Qo'lingizdan kelguncha yaxshilik qiling. Yetim bolalarning silang boshini, yig'lagan ko'zlarning arting yoshini, muhtojga uzatib yordam qo'lini, qo'lingizdan kelguncha yaxshilik qiling. Azizlar, she'r muallifi Marhava Karimova. Yoqqan bo'lsa albatta bitta like va podpiska. Hammangizga rahmat, sog' omon bo'lasizlar.